Ha, bugun oshxonaga bu o'lim, bu millat uchun o'lim. Men shuni o'lim deb qabul qilaman. U nima siz? Ha, oshxona restoranga nasiyaga savdo yo'q deb yozib qo'yibdi. O'la oshxonaga kirib, yo oshmidi, go'shtmidi, shashlikmidi, nima nasiyaga yegandan ko'ra piyozni tuzga botirib, 3-sort qora bo'rkani olib yemaysanmi? Vijdonsiz, ori yo'q, g'ururi yo'q, nomusi yo'q. O'l. Shunaqa oshxonaga kirib ovqat yeydigan. Chetda bo'lsang san o'sha kim bo'lsang. Ustuvosh do'kon deylar ko'rsatyapti. Spiska to'layot. Kattaroq do'konlarda 20 ming, 25 ming dollargacha nasiya odamlar bermayapti. Yo xo'zmanglar. Ha, o'sha turbani tortib suv olib kelib o'sha suvda torat qilgan torating torat bo'ladi deb o'ylaysanmi sen? O'sha xo'zmayni pulini bermasdan yo santexnikni pulini bermasdan yo uyda ustani ishlatib rozi qilmasdan o'sha tomni tagida yo polni ustida o'qigan namozing namoz deb o'ylaysanmi? Hech qanaqa namoz bo'lmaydi. Yo ustovoshni kiyib olib uylanib, yo ustovoshni olib pulni bermay o'shani kiyib namoz o'qiganlar namoz deb o'ylaysanmi sen? Harom narsalar Xudoning nazdida najosat deyilgan. Ya'ni uyga olingan jihozlarning pulini bermay yo o'shalarni qo'ygan elektrik bor, santexnik bor, duradgor bor, devorkash bor, suvoqchi bor, pataloychi bor. Shularni haqqini bermay norozi qilib yoki kelishgan puldan ya endi o'tib berasan deb majburiy rozi qilib bergan. Men buni san degani bunaqalarni bir tiyin olmaslik kerak. O'sha uyingda o'qiyotgan ibodating, duoing ijobat deb o'ylaysanmi? Pataloydan tepaga chiqmaydi duoing senda hali. San qatdan bilasan desangiz, payg'ambarimiz aytganlar. Harom, bitta harom luqma yeganda 40 kun duosi ijobat bo'lmaydi.